Assalomu alaykum, hurmatli qadrdonlar. Mana bitta кухня mebelimiz tayyor bo'ldi. Mana umumiy ko'rinishi молочный zarlik akrildan qilingan. Gaz plitani yoniga tortma qo'yilgan. Tandem mexanizm. Mana LED qo'yilgan, u sensorlik. Yonadi, teginsangiz o'chadi. Bu tarafda котёл imiz. Bu yoqda bu shkaflar. Ikkitalik, bu ham oyna, LED qo'yilgan. Ichishga мойка miz tillarang. Qimmat мойка dan qo'yilgan.